demak bu aylanib yuradi bu aylanib yurishligi bizni ibodatimizni ajoyib shaklga keltiradi ilohiy ta'limot bu bu ishtihod bilan bo'lgan narsa emas bu hadisda payg'ambar alayhi salatu vasallam sumu li li ru'yatihi va aftiru ru'yatihi deganlar. oyni ko'rish bilan ro'za tutinglar oyni ko'rish bilan iftor qilinglar deganlar oyni kuzatsangiz oyni oy haqida mutaxassis bo'lsangiz har oy masalan 15 kunda to'ladi 16da sekin orqaga kelishni boshlaydi oxiri eh, oxiri borib turib eh, qurigan xurmoga o'xshab qoladi Kal qadim qadim eski ya'ni eskirib ketgan urjunga urjun xurmoni o'sha eh, qurigan eh, paytida bargi to'kilib ketsa o'rtasidagi narsasi ingichka bun yoy bo'lib qoladi oyyam shunaqa bo'lib qoladi undan keyin yo'qoladi yo'qolgandan keyin bir kun gün, ikki kunda birinchi oy ko'p joyda ko'rinadi bizni diyorlarda ikkinchi uchinchi kunda ko'rinyapti makkalarda hadis tomonlarda birinchi kecha oy ko'rinadi o'sha oy ko'ringani yangi oy boshlandi degani yangi oydan hisob kitob ketaveradi bu ijtihodiy emas bu islom ummatini har doim oyni kuzatib turishligini ta'minlovchi omil qur'onda oyga quyoshga qarab ibodatlarini vaqtini belgilagan odamlarni olloh maqtagan va oyga quyoshga qarab sanani belgilashimiz belgilashligimizni ham aytgan yulduzlarga qarab e, yo'llarni belgilashligimizni aytgan bular bizni islom ummatini arx e, ya'ni astronomiyadan xabardor bo'lishimizni ta'minlaydi astronomiya yulduzlarga tegishli mana shu fan bizga yilni oyni qanday o'rganishimizni bildiradi bu kerak fan astronomiya kerak lekin astrologiya bu joiz bo'lmagan fan fan emas bu astrologiya anavi biz avval tanqid qilgan psixologiyaga o'xshaydi astrologiya noaniq fan hozir ba'zi ayollar chiqib gapiryapti ekan sizlarni pul topishlikda kodlab qo'yilgan yani. o'sha kodinglarni yechib tashlayman ko'p pul topasizlar deyapti ya. astrologiya shu harom fan shu mana shu gapni tarqatayotganlar aferistlar qayerda bor odamni oldi kodlanib qoladi kodi yechilsa pul topib ketadi degan yani, qayerda bor u uman alloh taolo xohlaganini kambag'al qiladi xohlaganini boy qiladiku bir odamni biz e, fajr de, val fajr val ayalin, aşir, leyli, ee, ee, el aya surasidashu oyatni davomida de. alloh taolo aytadiki biz agar bir odamni boy qilsak keng hayotini keng qilib pulini ko'p qilib qo'ysak qisqaroq ma'noda nima deydi robbi akroman deydi robbim meni hurmat qildi robbim menga mukofot berdi deb o'ylaydi bir odamni hayotini tor ziq qilib qo'ysak robbiy ahanan deydi meni robbim xorladi meni e, kamsitdi deydi alloh taolo kalla deyapti de. boy boyligida imtihonda kodini ochib yuborsa boy bo'lib ketmaydi odam u <laughs> xotinni gapiga aldanayotganlar aslida u xotinni kodini ochayotgan bo'lasiz u sizni pulingizni olyapti sizni kodingizni ochadida sizni puligizni olyapgan bo'ladi sizga ilm bermaydi u bittasi psixologga boribdi nima dardingiz bor desa siqilyapman debdi ha o'tib ketasiz o'tib ketadi de bu desa yaxshi bo'lib qolibdi <laughs> mana shu psixologiya kodini yechib qo'yamizh bu astrologiya bu taqiqlangan shariat harom degan musulmonlarni alda aldalik joiz bo'lmagan ya'ni harom bo'lgan urinish lekin astronomiya muhim nimaga yilni oyi sanani bilishimiz kerak o'sha ma'noda demak hadislarda oyatlarda bor tushunarlia ikkinchi savolim qisqagina domla hozirgi paytda oxirgi paytda jamiyatda psixologlar juda ham ko'payib ketyapti psixologiya İlmi, bu ilmiy fanmi yo buni kelajakda zarari bormi yo'qmi shu haqida javob berdimku bunga kelajakka zarari bormi shu shu ko'payib ketishi kelajakni man bilmayman harom fanni harom narsani albatta zarari bor hozirga zarari bor bu haqida gapirdim alloh qabul qilsin eshit xulosa qilib olasiz ho'p psixologiyani to'g'ri yo'nalishi bor to'g'ri yo'nalishi insonga o'sha qadarni e'tiqodni iymonni shartlarini o'rgatib qo'yish u pul turmaydi u oddiy aytib qo'ysangiz bo'ldi odamlar ochirib turib navbat borib uni o'rganish shart emas qadar yaxshilik yomonlik ollohdan payg'ambarlarga iymon kitoblarga iymon bularni o'rgansangiz bo'ldi hayotingiz ketaveradi shu haromdan parxiz qilasiz halolga intilasiz boriga qanoat qilasiz farzand tarbiya qilasiz o'zingizni to'g'ri yo'lga yurg'izasiz shunda siz tarbiyangiz komil bo'lgandan keyin pulingiz ko'payib ketsa ham imtihondan bir xil ketaverasiz kamayib ketib hech narsa qolmasa ham bir xil ketaverasiz kodini oshib qo'yar <laughs> ekan. odamlarni sodda odamlardan foydalanish bu zamonaviy folbullar deyman shularni man zamonaviy folbin Allah insan versin. Kap.